Oxirgi yillarda katta e'tibor qaratilayotgan masalalardan yana biri bu jinoyatchilikni oldini olishdir. Shu maqsadda ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ammo raqamlar jinoyatlar soni ortganini ko'rsatmoqda. Bosh prokuratura ma'lumoti ham buni tasdiqlaydi. Unga ko'ra 2020-yilning dastlabki 5 oyida 17271 jinoyat qayd etildi. Bu o'tgan yilning shu davriga nisbatan 5100 yoki 41.9%ga ko'p demakdir. Navbatdagi lavhamizda ham sodir etilgan jinoyat, aniqrog'i o'g'irlik haqida so'z boradi. Toshkentda o'g'irlik jinoyati sodir etildi. Yo'lovchi avtomashina ichidagi 10 million so'm pullarni o'marib ketgan. Ushbu hodisa haqida batafsil Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmatidagi hamkasbimiz Feruza Elmurodova so'zlab beradi. Ertalab o'z ishlari bilan bozorga yo'l olgan mana bu yigitning yarim yo'lda rejasi o'zgarib qoldi. Toshkent avtovokzali yonida Chilonzor buyum savdo kompleksiga ketish uchun taksi kutayotgan yigitga Samarqand yo'nalishida qatnaydigan kirakashning duch kelishi uni qing'ir niyat sari boshladi. Samarqand yo'nalishiga qatnayotgan bir shofir oldimga kelib, qayerga ketayotganligimni so'radi. O'zingiz qayerga qatnayapsiz desam, Qo'shrobodga qatnayapman dedilar. Qo'lida keyin paketda pul ko'rdim. Xayolim buzildi, shayton yo'ldan urdida pulni o'zlashtirish harakatini qilib ko'rdim. Va men unga pochta borligini, olib ketishligini aytdim. Faqat pochtani Abu Zahiddan olib ketishini aytdim. Yigitning so'zlariga ishongan Lacetti egasi uni bozorga olib boradi. Avtoturargohda yigit Samarqandga yuboradigan yuklarini o'zi kasalligi sabab ko'tara olmasligini aytib, taksi egasidan olib chiqib berishini iltimos qiladi. Yigit kirakashning bozorga kirib ketishiga ishonch hosil qilgach, avtomashina o'rindig'ining tagiga qo'yilgan 10 million so'm pullarni olib, voqea joyidan yashirinadi. Men mashinaga o'tirayotgan paytda pulni qayerga qo'yganini ko'rgan edim. Keyin men u pullarni paketdan olib, o'zim ham o'rindodan tushib ketdim. Taksi egasi aldanganini anglab, avtomashinasiga qaytib kelganida, hali egasiga yetkazib berish kerak bo'lgan jo'natma pullarining o'g'irlanganini bilgach, 102 raqamiga xabar bergan. Jinoyatni issig'izdan ochish maqsadida olib borilgan operativ tezkor surishtiruv ishlarida ushbu jinoyatni Toshkent viloyati Chirchiq shahrida yashovchi shaxsni shaxs sodir etgan aniqlanib, hozirgi kunda ushbu holat yuzasidan tergov ishlari olib borilishda tergov bo'limiga taqdim etilgan. Qing'ir ishning qiyig'i ko'pga bormadi. Tezkor xodimlar tomonidan izlab topilgan yigit hali pullarni ishlatishga ham ulgurmagan edi. Agar meni to'g'ringa shu inson 3-4 minut vaqt chiqib turmagan bo'lganida, men u yerdan ketgan bo'lardim. Yetkazilgan moddiy zararni to'liq qoplab berdim. O'z egasidan kechirimimni so'radim. Qilgan ishimdan juda afsusdaman, pushaymonman. O'z qilmishidan pushaymonligini aytayotgan bu yigit bundan oldin ham sudlanganligi ma'lum bo'ldi. Shu bilan birga uning boshqa jinoyatlarga ham aloqasi bor yoki yo'qligi tekshirilmoqda. Hozirda mazkur holat yuzasidan Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi, ya'ni o'g'irlik o'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan.